Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Pullmaker. Agarda siz O'zbekistonda litsenziya olgan kripto birjalarda ishlashni xohlamasangiz, sizda qanday alternativ bor? Ya'ni siz qayerda ishlashingiz mumkin va to'lig'icha anonimni, ya'ni maxfiy qolishingiz mumkin. Bugungi video mavzusi shundan iboratdir, do'stlar. Telegram kanalda men avvaldan e'lon qilganman, mana shu mavzuda video chiqadi. Albatta описаниеда ссылка бар, ошо жерден өтүп абона болушуңуз мүмкүн. Экранда эсе Mexi Global крипто биржасын көрсөткөнмүн. Бу марказлашкан биржалардан биттеси. Азыр сиздерге мисал тарыкасында көрсөтүш үчүн ачтым ва билесиздер, акыркы мартта биз бу жерде спекулятивный, яны спекулейт портфель түзгөнбүз. Алды-сатты иштери үчүн көрөмүз бу жерде канча пул иштеш колумуздан келет жоки зарар кылабызбы? $600 kiritganman. Bu haqida video bor, albatta ko'rishingiz mumkin. Kim yangi bo'lsa, xabari bo'lmasa. Demak, bu markazlashgan birja, do'stlar. Markazlashgan birjalar bular xuddi bank sistemasiga o'xshaydi. Bank sistemasi ham markazlashgan sistema, ya'ni bitta organizatsiyaning qo'lida. Bu yerda hamma pullarimiz ichkarida turadi va bu pullar umuman olganda sizniki emas. Xohlashsa muzlatib qo'yishadi. Siz umuman pullaringizni ola olmaysiz. Bank ham xuddi shu ahvolda. Hozir agarda yangiliklarni kim o'qigan bo'lsa, Xitoyda shunaqangi holat bo'lyapti. Bankdagi pullarni muzlatib qo'yishgan, aholi esa pullarni olish olmayapti. Kripto va blockchain texnologiyasi bu narsani teskarisini taklif qiladi, ya'ni maxfiy qolish va markazlashmaslik. Bu narsa juda ham katta xavf tug'diradi o'z-o'zidan davlat uchun, chunki bilasizlar, bu narsa jinoyatchilarga juda ham qo'l keladi. Bir tarafdan kontrol qilish, regulyatsiya bu xavfsizlik uchun bir tarafdan yaxshi. Agarda siz kontrol qilinayotgan birjalarda ishlashni xohlamasangiz, siz uchun boshqa bir alternativlar bor o'z-o'zidan. Lekin bu qonunga zid bo'lishi ham mumkin. Hozirda butun dunyoda nazoratga olish protsessi ketyapti birjalarni, ya'ni sentralizovanniy birjalarni. Detsentralizovanniy birjalarni nazorat qilish juda ham qiyin bo'ladi. Bilmayman, qanday uddalashadi, ko'ramiz, yechim qanday chiqarkan. Men hozircha hech qanaqangi taxminim yo'q. Bu yerda markazlashgan birjalar o'z-o'zidan O'zbekistonda ishlashi uchun boshqa bir davlatlarni ham nazarda tutyapman. Endi bu yerda O'zbekistondan misol keltiryapman. Litsenziya olish kerak. Litsenziya shartlarini o'qib ko'rish kerak. Men litsenziya shartlarini topa olmadim. Agar topsam, albatta Telegram kanalda post qilib qoldiraman. Ya'ni u yerda O'zbekiston o'z talablarini qo'yadi birjaga. Sizga litsenziya beramiz, siz qanchadir pul to'laysiz va biz so'ragan ma'lumotlarni berishingiz kerak yoki shunga o'xshagan shartlar bo'ladi. O'z-o'zidan 100% meni taxminimcha u yerda o'z mijozlarini personal danni, ya'ni o'z mijozlari haqidagi har bitta ma'lumotlarni davlat organlariga topshirishga majbur, chunki o'z-o'zidan O'zbekistondagi odamlar kim qayerga pul jo'natyapti, buni O'zbekiston kontrol qilish kerak, eng kamida bilish kerak. Bilasizlar, bizda shunaqangi gap bor, agarda siz ozgina pulingiz ko'payib, ishlaringiz yaxshi ketsa, orqangdan odam tushadi degan shunday bir gap bor xalq orasida. Shunga o'xshagan narsa, agarda siz bu yerda birjada tasavvur qiling, Mexi birjasi O'zbekistonda litsenziya oldi, ishlashni boshladingiz, omadingiz keldi, $500,000 yoki $1,000,000 oborot qilyapsiz bu yerda. O'z-o'zidan birjada bu narsalarni hammasi saqlanadi, statistika, ya'ni kim ko'p oborot qilyapti bu yerda, hammasi saqlanadi. Birjadan esa buni bizni davlat organlari olishadi bu statistikani. Bilasizlar, bu yerda verifikatsiya degan narsa bor. Pasportingiz, qayerda yashashingiz, hatto rasmingizgacha olishadi. Mana shu narsa, do'stlar, bu sentralizatsiya, ya'ni markazlashish. Bu xuddi bankdan farqi yo'q. Demak, bu narsani men tushuntira oldim deb o'ylayman, ya'ni litsenziya, kontrol ishlari nimaga ketayotganini. Endi sizda qanday alternativ bor? Sizda, do'stlar, detsentralizovanniy birjalar bor, ya'ni markazlashmagan birjalar. Bu birjalarni hech kim boshqarmaydi. Bu birjalar albatta hamma birjalar ham to'lig'icha markazlashmagan emas. Ya'ni detsentralizovanniy emas. Hozirda shunaqangi protsess ketyapti. Mana shu aynan detsentralizovanniy birjalarni rivojlanish nuqtasi hozirda. Protsess bo'lyapti, ya'ni borgan sari rivojlanib boradi. Bugungi videoda aynan shunaqangi birjalardan bittasini ko'rsataman, do'stlar. Bu yerda ko'rib turganlaringizdek, MetaMask adresim ulangan meni. Bu meni cho'ntagim deb hisoblasak, cho'ntagimdan olib, bu yerda savdoni qilaman, yana qaytarib cho'ntagimga qo'yaman. Hech qanaqangi o'rtada birja, ya'ni birjani hisobida turmaydi yoki bankni hisobida turmaydi, bu meni cho'ntagimda turadi. Bu demak, cho'ntakka, ya'ni MetaMaskka
kirish faqatgina menda bor. Hozirda detsentralizatsiya birjalar juda ham tushunarsiz ko'rinishi mumkin, lekin bularning hammasi rivojlanadi. Aytganimdek, hozir protsess ketyapti, rivojlanish protsessi juda ham oson bo'lib qoladi. Xuddi markazlashgan birjalarga o'xshab oson bo'ladi bu yerda ishlash ham. Keyinchalik bu yerda esa o'z-o'zidan hammasi juda ham qulay. Shuning uchun bu yerda ishlash hammaga yoqadi. Esinglarda bo'lsa, mana shu portfelga men Didex tokenini qo'shganman. Bugun mana shu Didex tokeni haqida gaplashamiz va Didexning loyihasi haqida gaplashamiz. Aynan bugungi mavzuga mos. Didex tokenining kelajagi bor deb o'ylayman. Demak, ko'ramiz kelajakda qanaqangi foyda berar ekan. Didex haqida bilmaganlar hozir hammasini tushunib olishadi. Kelinglar Didex tokeni haqida loyihani tanishtirib o'tganimdan keyin gaplashamiz, ya'ni qayerda sotib olish va qayerda sotish kerakligini. Hozir esa loyiha haqida gaplashamiz. Didex bu nima? Didex bu detsentralizovanniy birja, xuddi Binance ga o'xshagan, lekin o'shani teskarisi. Va bu yerda siz futuresda savdo qilishingiz mumkin. Tasavvur qilyapsizmi? Agar siz futuresda savdo qilishni xohlasangiz, Binance yoki Bybitga kirishingiz shart emas. Bu yerda siz cho'ntagingizdan turib, to'g'ridan-to'g'ri futuresda savdo qilishingiz mumkin. Mana kelajak birjalari. Mana shular kelajakda juda ham aktualni bo'lishadi. Mana shu birjalar. Aynan hozirda bitta birja ko'zga ko'rinib turibdi, lekin bu birjaga kelajakda juda ham katta raqobat paydo bo'ladi. Bu yerda siz hech qanaqangi ismingiz, pasportingiz, verifikatsiya, unaqa narsalar kerak emas. Bu yerda siz kashalyokingizni ulaysiz, savdo qilasiz, ya'ni kim trading bilan shug'ullansa va kashalyokingizni o'chirib turib qaytib chiqib ketasiz. Mana shu markazlashmagan birja do'stlar. Mana sizga alternativ. Sizni hech kim to'xtatib qola olmaydi. Chunki siz bu siz ekanligingizni hech kim bilmaydi. Sizning shaxsingiz bu yerda anonimni qoladi, ya'ni maxfiy qoladi. Bu birja Ethereum tarmog'ida ishlaydi. Bilasizlar, Ethereum juda ham sekin ishlaydi. 15 ta transaksiya sekundiga. Bu bunaqangi birjalarni qilish uchun juda ham kamlik qiladi. Bu joyda esa bizga mana shu loyiha yordamga keladi. Bu loyiha do'stlar Layer 2 deb nomlanadi. Bunaqangi loyihalar hozirda juda ham ko'p. Zcash Lab ham deb nomlanadi. Starkware loyihasi asosida qurilgan, ya'ni Ethereum Layer 1 bo'lsa, bu Layer 2. Xuddi obnovleniyaga o'xshaydi do'stlar. Ethereum bu eski, o'sha juda ham sekin bo'lgan tarmoq, ustiga esa Layer 2 mana shunaqangi yechimlar bor. Layer 2 ni obnovit qilishadi, ya'ni ustiga qo'yishadi va bu yerda sekundiga 4-5 ming transaksiyaga oshadi tezlik. Ya'ni Ethereum bilan ishlash juda ham osonlashadi. Mana shu Ethereum tarmog'ida Layer 2 yordamida qurilgan birja do'stlar. Tasavvurga ega bo'lishingiz uchun bu yerda, demak, siz platformani ko'rishingiz mumkin. Ko'rib turibsiz, tepada podключить кошелёк degan joy bor. Ya'ni siz hech qanaqangi pulni kiritib yurishingiz shart emas. Kashalyogingizdagi puldan savdo qilasiz. Ya'ni cho'ntagingizdagi puldan. Tasavvurga ega bo'lishingiz uchun bu yerda platformani ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli qilingan, hammasi korrektni ishlaydi. Tepada podключить кошелёк degan joyni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda, ya'ni siz o'sha detsentralizovanniy birjalar bor, PancakeSwap shunga o'xshagan birja bo'ladi. Faqatgina bu yerda siz futuresda savdo qilishingiz mumkin. Cho'ntagingizdan olib savdoni qilasiz, cho'ntagingizga yana qo'yasiz. Hech qanaqangi birjada pulingiz qolmaydi. Podключить кошелёк tugmasini bosamiz. Bu yerda MetaMask, Coinbase, Trust Wallet mashhurlaridan Coin98 bor. Bemalol qaysi biri sizga qulay bo'lsa, o'shani tanlashingiz mumkin. MetaMaskni bosamiz. Bu yerda bizga соглашение chiqyapti. Соглашаюсь. Qaranglar yigitlar, bu yerda nimani ko'rsatyapti? Bu кошелёк aktivni bo'lmagan deb ko'rsatyapti. Ya'ni bu кошелёкда hech qanaqangi aktivnost bo'lmagan. Aynan Ethereum tarmog'ida. Shuning uchun bu yerda bizga yozib chiqyapti. Bu yerga kirishda, registratsiya qilishda faqatgina sizdan nickname so'raydi, ya'ni ofitsial ismi shart emas, nima yozsangiz ham. I pochta so'raydi. Bo'ldi, shu bilan kirdingiz. Hech qanaqangi verifikatsiya shart emas. Bu yerda ko'rib turibsiz, meni kashalyogim ulandi. Endi kashalyogimda, masalan, hisobimda qanchadir token bo'lsa, eslatib o'taman, bu yerda faqat USDC stablecoindan foydalaniladi. Hisobimdagi tokenlar bilan savdo qilishim mumkin mana shu joyda. Rinochniyga qo'yamiz, mana shu joy ko'rib turibsiz, boshqa birjalarga o'xshab juda ham oddiy, tushunarli, 2x, 5x tushunarli bo'lib ko'rsatilgan. Ya'ni bu yerda siz futuresda bemalol savdo qilishingiz mumkin. Birinchi bo'lib ko'zga ko'ringan, markazlashmagan, ya'ni detsentralizovanniy birjalardan bittasi futures savdosi uchun bu hali aytganimdek protsess ketyapti, rivojlanyapti. Bu yerda ba'zi xatolar bo'ladigan bo'lsa, ularni
demak kelajakda baribir to'g'rilashadi. Umuman olganda sayt juda ham yaxshi ishlayapti. Bu yerda hech qanaqangi qotishlar yoki tushunarsiz narsalar yo'q. Hammasi tushunarli, korrektni ishlayapti. Demoqchi bo'lganim, kelajak birjalari mana shular. Detsentralizovanniy birjalar. Hamma shuni xohlaydi. Hech kim pasportini qayergadir jo'natib yoki rasmlarga tushishni xohlamaydi. 15 ta himoya tizimini o'rnatishni xohlamaydi Binance birjasiga o'xshab. Agar sezgan bo'lsangiz, bu yerda juda ham qulay. Sizning hisobingiz, ya'ni kashalogingiz ulanadi va savdoni qilasiz, chiqib ketasiz, bo'ldi. Cho'ntagingizdan olib, savdoni qilib, cho'ntagingizga yana qaytarib qo'yasiz. Bu yerda sizning shaxsingizni hech kim bila olmaydi. Mana shu joyda ishlash mumkin bo'ladi. Agarda kim shunaqangi sentralizovanniy birjalarda ishlashni xohlamasa. Shuning uchun e'tiboringizga do'stlar, kirib o'rganinglar Didex loyihasini. Faqatgina menda emas, boshqa bir demak, youtuberlarda, ya'ni bloggerlarda ko'ringlar, obzorlarni ko'ringlar, nima ekanini o'rganinglar. Bu narsa baribir bizga kerak bo'ladi. O'ylaymanki, bu eng birinchi bo'lib bizga taqdim qilinayotgan loyiha, hali bundan keyingi loyihalar yana yaxshilashib ketadi vaqt o'tishi bilan. Aynan mana shunaqangi decentralizovanniy birjalarni nazarda tutyapman. Tokenga keladigan bo'lsak, men spekulyativniy portfelga qo'shganman tokenni. Yaqin o'rtada o'smasligi mumkin, lekin uzoq muddatga olsa bo'ladi. Uzoq muddatlik masofada baribir o'sadi, chunki kelajakda talab kuchayadi. Token hozir 1 dollar 64 sentdan mavjud. Qaysi demak birjalarda mavjud? Birinchi bo'lib beriladigan savol. Binance, FTX, Gate birjasi bor bu yerda, Hobby, Kraken, почти hamma birjalarda mavjud. Maksimalni supply bu yerda 1 milliard ko'rsatilgan va 7% hozir sirkulyatsiyada, ya'ni aylanyapti. Lekin bu yerda noto'g'ri ko'rsatilgan, hozir почти 12% sirkulyatsiyada. Bir tarafdan bu yomon, nimaga? Yaqin o'rtada bu tokenni tepalarda ko'rmaysiz, chunki sirkulyatsiyaga yana tokenlar qo'shiladi degani. Lekin sotib olish nuqtasi hozirda yaxshi. Twitter akkauntida 30 ming obunachi bor, bu juda ham kam do'stlar, juda ham kam. Bir tarafdan yaxshi, chunki hali bu loyiha haqida ko'pchilik bilmaydi. Chunki hozir medvedjiy rynok, hech kimni kripto bilan ishi yo'q. Kim sotib olmoqchi bo'lsa, mana shu narsani nazarda tutib qo'yish kerak. 23 yil yanvardan boshlab bu yerda eng avval kirgan kripto investorlar, ya'ni o'sha fondlar o'z tokenlarini olishadi va bozorga chiqarib sotishlari mumkin. Mana shu joyda ko'rsatilgan yanvar-fevral oylarida. Bu degani juda ham ko'p miqdorda tokenlar bozorga chiqadi degani narxni pastga tushishiga olib keladi. Shuni nazarda tutib qo'yinglar. Xohlasanglar hozirdan sotib olishingiz mumkin va kelajakda yanvar oylarida yana narx tushganidan keyin sotib olishingiz mumkin. Yanvar oyini kutishni maslahat bermayman, chunki u yergacha, demak, Bitcoin o'ziga kelib qolsa ozgina narx ko'tarilib ketib qoladi va hozirgi narxgacha yanvar oyida tushmasligi ham mumkin. Shuning uchun bu narsani nazarda tutib qo'yinglar. Bu yerda razloklar, ya'ni qulfdan ochilishlar ko'rib turibsiz, qachongacha davom etadi? 26 yilgacha davom etadi. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Oxirgi marta men qayerlarda sotib olganimni mana shu joyda ko'rsatganman va mana shu joyda men sotib olganman. Agar yanada pastga tushadigan bo'lsa, sotib olish niyatim bor. Ko'ramiz, hammasini vaqt ko'rsatadi. Har qanday loyihada bo'lgani kabi, loyiha chiqqanidan keyin o'z-o'zidan pastga qarab ketadi. Bu albatta siz uchun sotib olish uchun imkoniyat. Ertadan kirgan investorlar, masalan fondlar, ular 30 sentdan olishgan, ya'ni 30 sentdan mana shu tokenni olishga ulgurishgan va ular hozir qulfda. Boya aytganimdek, 23 yili yanvar-fevral oylarida qulfdan ochiladi. Ko'rib turibsiz, hozirni o'zida yaxshigina foydada ular. U paytgacha narx ko'tarilib ketib qolsa, balki ular sotishga qaror qilishar. Buni biz bila olmaymiz, shunga qarab harakat qilishimiz kerak. O'ylaymanki, video siz uchun tushunarli va foydali bo'ldi. Kommentariyalar va layklar uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling. Albatta hammaga katta foyda, katta prebil.